Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, press klubning ishtirokchilari va bugungi press kofe formatidagi bizning yangi muxlislarimiz. Biz bugun mana shu yangi formatda, yangi ko'rinishda siz bilan uchrashib turibmiz. Press klub rivojlanishda davom etadi va bugun biz atayin mana shu formatda qilganimiz mamlakatimizda yutuqlar ko'p, erishayotgan yangi pog'onalarimiz, yangi marralar borki, biz ularni mana chiroyli bir shunday shaklda bir piyola choy bir piyola qahva atrofida gaplash lozim topdik. Bugungi mavzuyimiz bank. Bank bo'lganda ham mana shu faqat kredit beradigan bank emas, bu uy quradigan bank. Ipoteka bank to'g'risida gap ketadi. Shuning uchun bugungi ko'rsatuvimizga biz asosan ipoteka bankining xodimlari, rahbarlarini taklif qilganmiz. Ipoteka bank olib borilayotgan ishlar bugun nafaqat poytaxt ahli uchun, balki butun O'zbekiston uchun qiziqarli. Hozir biz suhbatda amin bo'ldikki, mana shu yilni o'zida Toshkentning eng chekki tumani hisoblangan bir paytlar odamlar borishga eringan joy yoki bir alohida joy ko'ringanda bugun zamonaviy megapolis paydo bo'lyapti. U yerda 102 ta uy, bu ya'ni 4088 ta mana oldingizda ko'rgandek juda chiroyli xonadonlar barpo etilyapti. Umuman olganda O'zbekistonimiz bo'yicha bunda uylar 191 ta uy, 8 ming ta xonadon. Bugungi kunda qanchadan qancha oilalar chiroyli xonadonlarga ega bo'ladi. Shuning uchun bugungi mavzuyimiz ipoteka bankning faoliyatiga qaralgan. Surat aka, mana shu suhbatimiz boshida bankning qilayotgan bunyodkorlik bugun menimcha xalqimizni juda katta qiziqish uyg'otyapti. Asosan shu jihatlari to'g'risida bir to'xtalib o'tsangiz, marhamat. Qisqacha biz taqdimotimizni tayyorlaganmiz. Ismoil Turopov qisqacha ahvolatimda. 38 ta filialimiz bor. 156 ta mini bankimiz bugungi kunda faoliyat olib bormoqda. 575 ta jamg'arma va kommunal kassalarimiz faoliyat olib bormoqda. Bu ham O'zbekiston bo'ylab. 118 dan ortiq infokiosk va bankomatlarimiz O'zbekiston bo'ylab qo'yilgan. Bankomatlar soni oshadimi yaqin vaqt ichida? Bankomatlar soni bundan 2 yil oldin 80 ta edi. Mana shu 2 yil ichida biz mana 38 ta o'zi bankomat infokiosklarni qo'ydik. Endi bu kam, lekin biz yana ko'paytirishimiz kerak. Albatta, albatta. Yana bitta faktni aytib o'tmoqchiman, hurmatli press kofe ishtirokchilari. Ipoteka bank Rossiyaning Ria Rating agentligi bor. MDH davlatlarining eng yirik 200 ta bankining reytingini qilyapti. Bu reytingi Ipoteka bank 2 yildan beri tushitgan. Menimcha xalqimiz reytingidan qo'ymasin. Albatta. Mana shu imorat qurish, mana shu qarang, odam havasi kelyapti-da. O'zbekistonimizda shunday chiroyli, mana biz bir paytlar havas qilardik. Tomlarini qip-qizil mana Germaniyada kam Shvetsiyadagi imoratlarga o'xshaydi. Shu shunday imoratlar yurtimizda quriladi va xalqimizni bahosi bu eng yuqori reyting menimcha sizlar uchun. Albatta. 10 yil muqaddam bank uylari, ya'ni ruscha qilib aytganda bankovskiy uylar shuncha paydo bo'lgan. Shu tushunchani paydo bo'lishiga o'sha ipoteka bank sababchi bo'lgan. Shu bank uylarini tushunchasini xalqqa tiliga kirib kelishiga bir ipoteka bank sababchi bo'lgan desa yanglishmaymiz. Strategiyaning 4-chi yo'nalishi bu ijtimoiy sohani rivojlantirish hisoblanadi. Shundan kelib chiqib 2017-2020 yillarda jami 945 ta uy qurishimiz kerak. Bu yil 8121 ta kvartira o'sha 191 ta mos ravishda topshirilsa, o'sha umumiy mana kvartiralarning soni 42 mingdan ortiq, 42165 ta va yildan yilga mana 11028 ta, 11376 ta va 11640 ta kvartira o'z egalariga topshiriladi. Bobur aka, sizga savolim quyidagicha. Mana hozir suhbatda ma'lum bo'ldiki, shu uylar 20 yil muddatga berilyapti, to'g'rimi? Shu baxtli xonadon egalariga 7% ga. Endi bunday olib qarasa 7% juda kam deb pas bu foiz. Bank daromad qilyaptimi yo'qmi? Yo'q, mijoz ko'proq daromad qilyaptimi? Bugun mana shu kredit olganda, shu jarayonda kimga foyda bo'ladi? Bank foyda olmasa faoliyat yuritmaydi, buni ham bilamiz. Bozor iqtisodiyoti. Lekin shu bilan birga mijozni ham o'ylayapsizlar. Shu formula qanday yechilyapti? Qaytarma olish stavkasi bizda 14% 14% bo'ldi. 14% shu holatda ham bank aholiga 7% ham beryapti. Da bunda bank daromad olyapti, shu bilan birga ko'proq aholiga manfaatli. Chunki 20 yilga birinchi 5 yil 7% qolgani Markaziy bank qaytarma olish stavkasida belgilangani bu aholiga katta yutuq. O'zi qimmat o'yla bular. Bugungi kunda hech qaysi bir o'ydan qolishmaydi, zamonaviy o'ydan qolishmaydi. Shu quruvchilarga va qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchilarga bir qator imtiyozlar, soliq imtiyozlari va boshqa imtiyozlarni berish natijasida uylar narxi arzonlashtirildi. 7% birinchi 3 yilda faqatgina foiz to'lovini amalga oshiradi. Asosiy ta'lim qo'shimchasi. Bobur aka aytib keting, boshida necha foiz to'lanadi va bugungi kunda qancha bo'lyapti taxminan? Boshida mana 25% badal to'lanadi. Agar ikki xonali uyimiz o'rta hisobda
Bugün kunda 110 milyon son bo'ladigan bo'lsa, 27,5 milyon son boshlang'ich badal to'lanadi. 27,5 milyon son. 27,5 milyon son to'lanadi. Juda katta raqam emas bu. Juda katta raqam emas. Bu ikki xonali o'rta hisobda olganimizda. Shunda qolgan summani 110 milliondan 27,5 million o'zlari badallari bo'ladigan bo'lsa, qolgan 82,5 million so'm 20 yilga beriladi. Shunda birinchi 3 yilida faqatgina 82,5 million so'mni foizini to'laydi. Taxminan qancha bo'ladi bu? Foizi o'rta hisobda 450-460 ming so'm bo'ladi. Undan tashqari qarini soliq imtiyozi ham berilgan. Agar aholi shu oyligidan kreditga to'lovini amalga oshiradi, tabiiy holatda. To'g'ri, daromad solig'i. Shunda daromad solig'i to'lanadi. Ozod qilinadi. Ozod qilinadi. Bu ham o'rta hisobda 18-20% yana imtiyoz bor. Xonadon egasi kredit to'la bugungacha o'sha davrda mulk solig'ini ham to'lamaydi. Uy solig'ini to'lamaydi oddiy qilib aytganingiz. Bunaqa imtiyoz ham bor. Bunaqa imtiyoz ham bor. Bank qadriyati bor ekanda, qadriyatlar tizimida shu odamlarga xizmat qilish va odamlarni o'zi aytganingizda shu rozi qilish. Hayotdan rozi qilish. Eng oliy maqsaddan bittasi. Daromad o'z yo'liga shu bilan birga maqsad shu. Shuhrat aka, menimcha siz ham bir qo'shimcha qilmoqchisiz, marhamat. Qurilish tashkilotlarini va qurilish materiallari ishlab chiqadigan tashkilotlarni juda katta qurilish qiymat solig'i, ya'ni o'sha bojxona to'lovlari va bir qancha naloqlardan ozod qilingan. Shuhrat aka, bitta savol, bu adashmasam faqat mahalliy materiallar jalb etiladimi? Mahalliy, faqat g'ishtdan tortib, mana sement, armatura, bu yana ichki bozorimizni rivojlantirishda ham lokomotiv funksiyasini bajaryapti-da, to'g'rimi? Qancha korxona bilan ishlayapsizlar? Qancha tadbirkorlar bugun sizlar bilan band? Pudratchi tashkilot hisobida 10 ta pudratchi tashkiloti jalb qilingan, imtiyozlarni hisobiga ancha arzonlashtirilgan. Va qancha ish joyi yaratildi taxminan bugun? Hammaga ish bor-da buning orqasida, to'g'rimi? Ham material yetkazuvchi, ham uni pardozlovchi, hammani fasadini qiluvchi. Qancha ish joyi yaratildi bugun o'zi? 10 ming ishchidan ortiq ishchi xodimlar faoliyat yuritib kelmoqda. Yana bitta savol. Hozir imoratni qurayotganlar asosan kim? Quruvchilar. Nafaqat Toshkentda, balki viloyatlarimizda ham ko'p farzandlarimiz Rossiyaga, boshqa davlatlarga ishlashga ketgan. Bu yerda ish bo'lmadi, boshqa deb ketishgan. Men o'ylaymanki, mana bugun mana shu yoshlarimizni yurtimizga qaytish payti kelyapti. Chunki bu imoratlarni biz yigitlar qurish kerak. Bizga buni boshqa kim qurib bermaydi. Yaqinda muhtaram prezidentimiz To'ytepada bo'lganlarida ko'rdik. To'ytepa umuman bu Toshkentdan kam bo'lmaydigan joy bo'lish. Buxoroda, Samarqandda qilinadigan ishlar. Bunga albatta bizni yigitlarimiz kelib, mana shu yurtida biz o'tgan safar ham etdik. Boshqa davlatda emas, kelib shu yerda mamlakatimizdagi bunyodkorlik jarayonida ishtirok etish muhim. Shuning uchun shu fursatdan foydalanib o'ylaymizki, yaqin vaqt ichida biz yigitlarimiz albatta qaytib keladilar va shu ish joylarida biz ularni ish bilan ta'minlashimiz kerak. Bitta uy joyi qurilishida 40 dan oshiq qurilish materiallari ishlatiladigan bo'lsa, shundan bugungi kunda bor yo'g'i bir 4-5 qildagi qurilish materiallari import bo'lyapti va deyarli qolgan barcha qismi 95% O'zbekistonlik. Buni natijasida biz yana shu uy joylarni maksimal ravishda arzon bo'lishiga erishyapmiz. Kimda qanday savollar bor? Marhamat. Qisqa muddat ichida shunchalik sifatli uy qurilish mumkinmi, qursa bo'ladimi va men ishonch bilan shu narsani olsam bo'ladimi? O'sha sifat nimani evaziga ta'minlanyapti? Ilgarilar biz uy joylarni qurilishni moliyalashtirganda, bu yerda quruvchi tashkilot o'zi bir vaqt o'zi ham buyurtmachi bo'lardi. Hozir alohida mana sifatiga va boshqa mablag'larni tejamli ishlatilishida buyurtmachi sifatida o'sha shahar qurilish invest tashkiloti tashkil qilingan. Sifatiga alohida e'tibor qaratish belgilangan. Uy joy qurilishi o'sha 1 yil vaqt talab qilinadigan bo'lsa, mana mana shu uy joylarni bugungi kunda sentyabr oyida 100 ta yaqin foydalanishga topshiriladi. Dekabr oyida qolganlar foydalanishga topshiriladi. O'shanda muddat kelgan bo'lsa, 1 yil, 1 yildan oshiq muddat ketyapti. Sifati nazorat ostida. Menimcha sifatini qabul qiladigan komissiya bor, alohida bizda tashkilot bor, alohida tashkilot. Ikki xil usulda qabul qilib olinadi. Ishchi guruh hay'at davlatnomalari rasmiylashtiriladi va davlat qabul qilish hay'ati. Bu yerda kimlar ishtirok etadi? O'sha asosan davlat arxitektura qurilish nazorat inspeksiyalari bor, sifatiga alohida e'tibor qaratiladi, loyiha institutlari bor. Komiljon Shamsuddinov, O'zbekiston 24 kanali. Markaziy bank tomonidan qo'yilgan qayta moliyalash stavkasi o'zi 14% deyapti. Siz 7%dan beryapsiz. Yana ma'lum soliq imtiyozlari ham beryapmiz. Tanganing ikkinchi tomoni borki, bir joydan tekin va arzon tushgan narsa ikkinchi joydan urib chiqishi ham bor-da. Bu arzonlashtirish, bu o'sha yaratilgan qulaylik boshqa joyga o'sha debitobi oborot degan narsalar bor. Bularga ta'sir qilmaydimi? Yoki yana o'sha bank boshqa kreditlarga ta'sir qilmaydimi yoki resurslariga? Hali ham o'sha stereotip bor, uy berasan, qachon tekin uy berish degan narsa edi. Bu narsalar o'tganini yaxshi bilib turibman. Ikkinchi savolim shundan iboratki, mana mening nomimda, mana ipoteka bankda mana mijozman.
Shamsiddinov Komiljon. Hozir mana shu yerda chiqib, eng yaqin bankimiz mana agarda mehnat filiali bo'ladimi yoki shu mehmonxonaga yaqin joy. Hozir birga chiqishimiz ham mumkin. Hech qachon bir yolchitib, mayli, hozir rahmat. Lekin men ozgina realistroq bo'ldim. Naq pul bilan plastikdagi pulni barobarligi unchalik ishonmayman jurnalist sifatida, fuqaro sifatida. Shuning uchun borib olishimga kim kafolat bera oladi? 3-chi savolni men bersam maylimi? Mana bizga Muzaffar Mahkamovdan kelibdi bu Facebookdan. İpoteka uylarini kreditga olish uchun summaning dastlabki 25%ini to'lash kerak ekan. Buni hammaning ham cho'ntagi ko'tarmaydi. 25 million to'g'risi gap ketdi. 25% boshlanish to'lovini olib tashlash yoxud yana yengilliklar kiritish mumkinmi deyshapti-da? Bank 20 yilga kredit ajratar ekan, 20 yilga maqsadli resurs javob qiladi. Va albatta, shu 20 yilga javob qilgan holda 7%lik o'sha kredit ajratish ijro etiladi. Bu bilan boshqa yo'nalishlarga, boshqa sohadan bank hech qanaqa etelik o'zgartirishlar, aytganingizdek debitovoy yoki boshqa qanaqadir o'zgartirishlar olib kelmaydi. Bank zarar ko'radimi yo'qmi? Bank albatta zarar ko'rmaydi. Naqd pul bo'yicha albatta bankomatlar bo'yicha gap ko'tarildi, keyin naqd pul bilan ta'minlash bo'yicha ko'tarildi. Bu yo'nalish bo'yicha ham biz etelik ma'lum bir ishlarni boshlaganmiz, bankomatlarni o'rnatyapmiz. Shu bilan birga juda ko'p jihatdan jamoaviy kassalar ochyapmiz. Asosiy maqsad aytganingizdek, qayerga bormasangiz, shu sizning xizmatingizni ijro etish. Ham bu naqdsiz bo'lsin, ham bu naqd pulda bo'lsin. Uy joyga muhtoj bo'lgan oilalarga bugungi kunda boshlang'ich badal 25% belgilangan. Aholining ayrim qatlamlariga qanaqadir boshqacharoq shartlarni kiritish kelajakda ko'zda tutilgan. Bugun shu odamlarimizda mentalitetida sal o'zgarish payti keldi. Davlat tekin qurib bersin degan bu noto'g'ri falsafa. Singapur yo'lini, Malayziya yo'llarini. Odamlarda uy olish bir orzu, ochig'i. Bu orzuga intilish hayotning maqsadi. Bu sizni ishlashga, maoshni ko'proq topishga, kamroq uxlashga, ochig'ini aytaylik, kelinglar, undash kerak. Ana shunda shu uy ham totli. Ko'pincha odam murojaat qilishadiki, shu uyni qanaqa qilib tekin olsak, bepul. Bu menimcha noto'g'ri yo'l. Mana hozir hatto olib qaraydigan bo'lsak, 25% ham hammamiz qarindosh urug'imiz bor. Ba'zi bir holatlarda biz mana to'ylarga pul topamiz. Bankdan pul olamiz 10 million, 15 million. Lekin bu yashaydigan uyimiz, bizdan meros qoladigan moddiy boylik, buni farzandlarimiz foydalanadi. Marhamat. Birinchi savolim Komiljon aka, ikkinchi savol bilan bog'liq, ya'ni to'liq javob berilmadi. Markaziy bank xodimining aytishi bo'yicha, qaysi bank mijozi bo'lishidan qat'iy nazar, istalgan bankka borib, ma'lum miqdorda naqd pulga aylantirib olish mumkin. Lekin ipoteka bankka borsak ham pulimizni qaysi qancha miqdorda naqd pulga aylantira olmaymiz. Nega? Birinchi savol bu. Ikkinchi savolim, aholini, misol uchun yosh oilalarni qaysi qanchadir miqdori oilaga uyga muhtoj, arzon uyga muhtoj, lekin ular davlat ishida ishlamaydi, tadbirkorlik ham qilmaydi. Ularni vakolatini, misol uchun o'sha kafilligini ota-onasi olsa, men ularni 20 yil davomida o'sha imtiyozli kreditni to'lab beraman bolalarimga yoki ukamga uy bering, imtiyozli uy bering desa, bank beradimi? Biz maksimal ravishda naqd pulni ta'minlash bo'yicha hamma chorasini ko'rib kelyapmiz. Turli xil omonatlarni javob qilamiz. Boshlang'ich badallarni ham mana qisman naqd pulda qabul qilinishi ham o'sha ham keyinchalik mijozlarimizga naqd pul tarqatishda yoki o'sha plastik kartasidan naqd pulni yechib berishda ham o'sha manba bo'lib hisoblanadi. 4 mingdan oshiq tizimimizda odam ishlaydi. Biz qattiqdir xodimlarimiz xato yoki bir noto'g'ri harakat qilgan holda mana shu jumladan o'sha mijozni naqd pulga murojaat qilgan hollarda ham agar qanaqangidir to'sqinlik qilinadigan bo'lsa, ishonch telefonlariga va virtual qabulxonaga murojaat qilishingiz mumkin. Biz o'sha bizga murojaat qilingan naqd pulni 100% da to'lib berilishini, naqd pulda berilishini ta'minlab beramiz. Uni kafolatini biz beramiz. Rahmat. Uy-joy olayotgan fuqaro juda bo'lmaganda bir minimal ish haqi miqdorida oylik olishi lozim bo'ladi. Savol qaysiki, agarda fuqaro o'zi ishlamasa, uni kim boqadi? Daromad nimadan uni? Agarda u juda bo'lmaganda bir minimal ish haqi olsa, unga boshqa odamlar, ota-onasi bo'lmasa ham, boshqa oshnog'aynisini, qarindosh urug'ini kafil bo'lishi mumkin. Biz shuni ishlab chiqayotgan bosh loyihasini buni juda uzoq o'ylab ishni rejalashtirgandik. Qaysiki buni bilamiz, ertaga shu kam daromadga ega bo'lgan odamni olishadi. Oilada kerak bo'lsa bitta odam ishlashi mumkin, boshqalar ishlamasligi mumkin. Shularni hisobga olib, bir odam ishlab, bir minimal miqdorda. Bugun 149.800 so'm bo'lsa ham, olsa boshqa odamlar kafil bo'lib olishi mumkin. Oylik daromadga ega bo'lsa, boshqa odamlar kafilligi bilan beramiz. Ota-onasi bo'ladimi, boshqa bergan ham
farkı yok. Chetel banklarda har doim ham bunga rozi bo'lmaydi. Men o'zim bilishimcha. To'ppa-to'r. Aholi daromadini kredit to'loviga nisbatlagan narsa. Misol uchun bugun kunda Rossiyada aholi daromadlarini qancha miqdori o'rtacha ipidagi kredit ketadigan savol bor. Bu bugun kunda 45% tashkil qilyapti. Bizda hozir 2 xonali uy ikkidan 460 ming, 480 ming chiqaryapmiz. Bizda o'rta hisobda agar bir oila, er-xotinning oilasi o'rta hisobda 2 million so'm tashkil qilsa, bizda hozir ko'ryapsiz 25% ga yetar etmas yo'naltirilyapti. Bugün eğer oyiga 450 ming 500 ming bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri aytdingiz, agar 1.5 million olganda ham qolgani shu ro'zg'or tebratishga yetib turibdi. Bobrika rahmat. Yuriy Chernogayev savol bermoqchi. Я достаточно хорошо знаю экономику стран Средней Азии, чтобы с полной ответственностью заявить, что таких льгот ни в одной другой стране нет. Но давайте тогда вот в принципе просто скажем, какие государства взвалило на себя финансовые траты, чтобы помочь своим гражданам обзавестись жильем. Например, вот как я считаю важным подчеркнуть, вот здесь даже в пресс-релизе сказано, что до погашения кредита на квартиру не взимается налог. Такого нигде нет. Но наше государство на это пошло. Возможно, у наших банкиров есть цифра, которую мы можем озвучить, какой финансовый вклад государство дает вот нам, заемщикам, какое финансовое бремя оно на себя взвалило для того, чтобы у людей было хорошее жилье. Нынешний механизм строительства жилья даны беспрецедентные льготы. Если сравнивать стоимость квартиры, которая строится через эту программу, через программу льготного жилья, и если сравнивать стоимость, которая строится по другим программам или другими банками, то можно отметить, что в цифровом выражении, сейчас мне трудно сказать, но приблизительно можно сказать, что сумма льгот она позволила, и сама программа позволила удешевить стоимость квартир почти наполовину. То есть если бы мы строили бы обычным образом, то есть если банк финансировал бы обычным образом, эта квартира бы как бы обошлась бы в два раза дороже. Если говорить о программе 2017 года, объем вот этих строительно-монтажных работ, то есть как бы общая стоимость всего жилья, которое предусмотрено на 2017 год, составляет 1,2 триллиона сум. Если как бы предполагать, что за счет вот этих указанных льгот мы добиваемся как бы снижения стоимости жилья в 2-2,5 раза, вот из этого мы можем как бы делать выводы, что если на сегодняшний день стоимость вот этого льготного жилья составляет 1,2 триллиона, то если бы как бы подходили к этому вопросу по рыночным условиям, не давали бы льготы, тогда бы стоимость этого жилья она бы составила порядка 3 триллионов. Тамара Абидова, пожалуйста. Когда у нас будет развиваться форма доверительного кредитования? Например, юрлицо желает взять кредит 20-30 миллионов, и у него хорошая кредитная история. Но чтобы оформить кредит, это значит, надо определенные тратить средства, почти 10% от предоставляемой суммы, это выставлять залог имущества и так далее, и так далее. Когда у нас во всем мире эта форма очень развита. И еще, во всем мире очень развит выпуск кредитных и дисконтных карточек. Даже крупные магазины розничной торговли выпускают такие карточки. Например, существует такая система кэшбэк, возврата денег, стимулирование плательщиков. Вот когда у нас будут вот эти элементы цивилизованного рынка? На сегодняшний день практика доверительных кредитов существует и в Узбекистане, но для того, чтобы клиент банка смог получить доверительный кредит, он, во-первых, должен иметь положительную кредитную историю, то есть клиент, который неоднократно пользовался кредитом, возвращал этот кредит своевременно. Это первый показатель. И второй показатель, то что финансовый показатель, то есть коэффициент кредитоспособности, он должен быть отнесен к первому классу. Ипотекабанк внедряет новый вид услуг для населения, в том числе, как бы можно сказать, как кредитные карты, мы их называем
овердрафтные услуги – это когда пользователь пластиковой карты может воспользоваться не только средствами, которые он получает по заработной плате, но за счет кредитных средств ипотека банка. Bir nechta savol ijtimoiy tarmoqlardan keldi, o'qib eshitirsam. Kelajakda Toshkent viloyati Zangiota tumanida ham imoratlar qurish rejada bormi? Uch qahramon postidan ichkarida Zangiota va Toshkent tumani ajraldi. Bu yerda Toshkent tumani qismi nazarda tutilyapti. Zangiota lekin u ham katta tuman, u bo'yicha ham. Kim javob beradi? Marhamat. Massivlarni tanlanishi u bank tomonidan amalga oshirilmaydi. Buning uchun maxsus mana arxitektura qo'mitasi bor. Demek ki tuman viloyat hokimliklarining tashabbusidan kelib chiqib hozir rejada bormi bankda Toshkent Zangiota tumanlari 2018-yil nimasi bo'yicha hozircha yo'q. Nazar Egamov yozyapti Facebookda. Uyimni ta'mirlashga ipoteka bankdan jismoniy shaxs kafilligi bilan kredit olish uchun qanday talablar bor? Shu haqda batafsil ma'lumot so'ramoqchi edim. Marhamat. Chuqur ko'rinishda olishlari mumkin. Xolisi 25% badal bilan yoki badalsiz. Bunda faiz stavkasi shunga qarab o'ynaydi. Uyga hujjatlarni olib kelinglar. Uyga qaysi jihatiga, qaysi qismiga ta'mirlashmoqchi bo'lganlarini ko'rsatib beriladi, shartnoma taqdim qilinadi, olinadi. Bunda 150 minimal miqdorgacha ipoteka bank iste'mol kreditlarini beradi. 3 yil imtiyozli, 3 yillik davrga 6 oy imtiyozli davr bilan. Jasur Aldikuliyev so'rayapti, yaqinda joriy etilgan overdraft kredit tizimi haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Qancha muddatga, necha foizga beriladi? Talabalarga ham imtiyozlar bormi? Overdraft bu yangi bank produkti hisoblanadi. Bu bank xizmat turi shundan iboratki, bu kreditga umuman o'xshamaydi. Ya'ni mijozligi qulaylik yaratamizki, qaysi ma'noda? Ya'ni o'sha ishlatgan mablag'lardangina bankka foiz to'lovlarini amalga oshirishadi. Misol uchun aytaylik, bank kreditini olganingizda mablag'i ishlatsanglar yoki ishlatmasanglar undan qat'iy nazar shartnoma imzolangan kundan boshlab bank foizlari hisoblanishi boshlaydi. Bu yangi produktda shartnomani bank bilan imzolagan kuningizdan boshlab do'konlarga kirib yoki qaysidir servis xizmatlaridan foydalangan holda to'lovni amalga oshirgan kuningizdan boshlabgina bank xizmat haqqini olishi boshlaydi. Namunali uylar sizlarga taalluqli joy bormi yo'qmi? Jamol Doniyorov savol beryaptilar. Termiz tumanidagi namunali uylar qurilgandan keyin devorlar to'kilib, pollar o'ynab qolgan. Investga murojaat qilsak, qurganlarga ayting deyishyapti. Biz nima qilaylik? Ipotekani faqat kredit ajratiladi va uni qurilish sifati, qurilish jarayoni, bu barcha masalalar bo'yicha qishloq qurilish investni o'sha hududiy bo'limga o'zi ham yozgan invest deb. Shunga murojaat qilishlar kerak. Lekin bilasizmi, mana shu sifat to'g'risida gapirganda muhimda, chiroyli uylar quriladi, ma'lum vaqt o'tgandan keyin shu biz yo'llarda o'tganda ko'ramiz, o'zgarishlari bo'ladi, salbiy. Biz shu sifat ko'rsatkichda ipoteka banki ham shu image masalasiga taqaladi bank. O'ylab ko'rishimiz kerak. Instagramdan kelgan savol Shahboz Bobonazarov. Navoiy shahardan ipoteka bank tomonidan turar joy binosini olsak, hammaga ham berishadimi yoki yana o'sha tanish bilishlik bo'ladimi? Uy olish uchun ko'pchilik bugun mana hozir qiziqib qoldi-da. Uy olish talablari qanday? Masalan, oddiy odam bo'ldi. Abdullayev Abdulla. Shu odam qanday qilib uyni oladi, masalan? Bu hozir nimasi yana qo'shimchasi bor ekan. Keyin nega plastik karta bilan to'lov qilmoqchi bo'lsak, naqd pul so'rashadi. Ayniqsa uy joy uchun boshlang'ich to'lovda deyapti. Bu ham muhim narsa. Marhamat. Har bitta hududda, shaharlarda hududiy komissiya hokimlikda tashkil etilgan. Hududiy komissiyaga hujjatlarni topshirib, shu uy joyga olish huquqiga ega bo'lishadi. Bunda bankni vakili ham o'tiradi. Bankni vakili faqatgina fuqaroning moliyaviy holatini, ya'ni to'lov qobiliyatini o'rganadi. Uy joy biriktirish hududiy komissiya tomonidan, hududiy komissiya vakillari tomonidan ularning qaroriga asosan belgilanadi. Bu yerda uy joy biriktirish bankda emas. Mijoz xohlasa plastik karta orqali, xohlasa o'sha naqd pulda topshirilishi mumkin. Bu bo'yicha bizda hech qanaqa cheklov yo'q. Agar qanaqangidir filiallar tomonidan bir qanaqangidir noto'g'ri harakatlar bo'ladigan bo'lsa, mana bizani shu saytlarimizda ishonch telefonlarimiz bor. Xususan mana boshqaruv raisimizning virtual qabulxonalari bor, o'shalarga murojaat qilishingiz mumkin. Shuni manzilini aytib o'ting, elektron manzilini. Aniq aytaylik. 150-89-55 Toshkent shahrining kodi bilan, 171 kodi bilan 150-89-55 ga telefon qilishingiz mumkin yoki 147-00-17. Bu ishonch telefonlari mana yuqori ta'kidlangan holatlar takrorlangan bo'lsa, shuningdek o'sha www.ipotekabank.uz saytiga kirsangiz, silka bor. Boshqaruv raisimizning bevosita virtual qabulxonasi tashkil qilingan.
faoliyat yuritib kelmoqda. To'g'ridan to'g'ri boshqaruv raisimiz o'zlariga kelib tushadi. Shaxsan o'zlari ko'rib chiqadilar. Shuning uchun buning holatlar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yana bir savol Shohruh Qalandarov Facebook'dan beryapti. Salom. Ipoteka kreditga berilgan uylarni propiska qo'yish masalasi qanday amalga oshiriladi? Fuqaro u uyga egasi bo'ladi. Xolisi o'zini oila a'zolarini o'sha yerda shu uyini o'ziga propiskaga qo'ysa bo'ladi. Bunda hech qanaqa cheklov yo'q. Agar unga o'zi hudud jihatidan unga propiska ruxsat berilgan bo'lsa bo'ldi. Yana bitta savol Facebookdan Shuhrat Qayumovdan kelibdi. Namunaviy uy-joy kabi imtiyozli qurilishlar arzonlashtirish maqsadida juda sifatsiz materiallardan qurilmayaptimi deb savol shubha bor ekan. Taklifim shuki, bari adolatli tartibda bo'lsin, kelishuv mexanizmi legallashtirilsin va saytda shaffof ma'lumot berilsin. Ya'ni kimdan qaysi narsa qancha pulga sotib olinganimcha. Va shu masalaga qanday qaraysizlar? Ipoteka bank tomonidan faqat moliyalashtirish jihatida nima qilinadi? Bu qurilish materiallarini xarid qilinishi, boshqa nimalarga e'tibor qaratadigan bo'lsa, bu shahar qurilish buyurtmachi tomonidan amalga oshiriladi. Lekin men qo'shilaman fikrga, biz menimcha internetda shundan olinayotgan g'ishtni narxi, sementni narxi, u qancha ishlatilishini biz berishimiz kerak. Chunki bilasizmi, bu olgan odam siz aytgan investitsiya yo'q, hokimiyat yetmaydi. Ipoteka bank uy oldim. Nomi ipoteka bank bo'ladi. Demak, mas'uliyat boshqa sizlarda bo'ladi-da. To'g'ri. Saytda berib borish bu har davlatlarda juda rivojlangan. Bu buni shaffofligi, o'sha tenderlarning shaffofligi, kimdir qarindoshi yutmagani, to'g'rimi? Kimdir tanish bilishi olmagani. Biz shuni ta'minlashimiz kerak. Keyingi savol yoshlardan, yaxshi savol. Ipoteka bank xodimlari oylik maoshi qay darajada? Bugun havosi kelyapti, sizlarga o'xshab ishlagisi kelyapti. Universitet bitiruvchilariga nisbatan munosabat, ularni ishga olish qay holatda deyshapti. Marhamat. O'zimizning saytlarimizda e'lonlar qilamiz, yoki mehnat birjalari orqali e'lon qilamiz. Shu bilan birga universitetlarga borib, anjumanlarda birgalikda qatnashib, o'sha yosh mutaxassislarni o'zimiz bugungi kunda bankka jalb qilyapmiz. Yusufbek Dalimov yozyaptilar. Biz borganda shu kichik shoxobchalarda ko'pincha qizlar amalga oshirishadi. Salom alik yo'q, muomala qo'pol. Bu faqat ipoteka bank emas, balki barcha banklarga taalluqli. Nimaga mijozlarga bunday munosabat bo'lyapti yoki bo'ladi deydi. O'rgatish jarayonidan o'tiladi, ya'ni uni ma'lum bir ustoz shogird degan mexanizm joriy qilingan. Jahongir aka, to'g'ri gap. Sizlarga haqiqatdanchi yurganingizni ko'rasiz-da, muomala qo'pol, siz bilan gaplashgisi kelmaydi, pulingizni jerkib oladi. Balki sizlar ham bir boshqa kiyim kiyib, bir tanimagandek qilib, shu xalq nazoratini qilaylik. Shuni to'ldirmoqchi edim. Ustozning oldida yaxshi turadi, muloyim, lekin nayerga chiqganda ularni tanib bo'lmaydi-da. O'zimiz tayyorlab o'qitish, ya'ni har xil mijoz bo'ladi. Yo'q, tushunarli. Ismoil aka, jarayonni nimasi? Nazorat bo'yicha. Shu nazorat ayting. Nazorat bo'yicha hozirgi. Chunkichi o'rgatasizlar, ustoz shogird bo'lyapti, natija bunday-da. Nazorat prinsipi nuqtai nazaridan gapiradigan bo'lsak, kameralar orqali nazoratni hozir kuchaytiramiz. Har bir shoxobchaga kamera o'rnatish va uni doimiy. Endi uni yana bir odam 24 soat kuzatib o'tirish kerak. Yo'q, doimiy uni nima yozuvini bo'lsa ham kuzatib, bilirsiz. Va boy aytganingizdek, kontrolni, ya'ni nazorat tarzida begina odamlarni yuborish tizimini ham yo'lga qo'yganmiz. Buni albatta rahmat, bank vakillari bor, rahbarlar o'tirishibdi. Uy olganlar bormi mehmonlar orasida? Marhamat. Juda ham xursandmiz. Men hammasi haqqoniy bo'ldi. O'sha borib tanish bilishsiz. Yo'q, hammasi haqqoniy bo'lsa bo'ladi, to'g'rimi? Voy, shunaqa oldik. Biz haqiqatda oilada ko'pchilik yashardik, bir xonadonda 2-3 ta oila bo'lib. O'sha prezidentimiz qarorlar chiqqandan keyin hokimiyatga murojaat qildim ariza orqali. Ular aytishdi, o'sha vaqti kelganda chaqiramiz-da, ular chaqirishdi. O'sha xonadonimizdagi oila a'zolarimizni hammasini tekshirib, mahalla ko'y o'zligi shaxsan mahalla raisimizni o'zlari suhbatdan o'tkazib, keyin o'sha hokimiyatga bordi, Olmazor tuman hokimiyat komissiyasidan o'tib, bizga 2 xonali uy ajratishdi. Oilangizda nechta odam, farzandlaringiz nechta? Biz 3 tamiz, bitta farzandim bor. Shu buyursin ilohim, shu yerda baxtli yashang. Rahmat. Siz ilgari qaynonangiz bilan yashirmidingiz? Bitta xonadon nechta odam yashardi? 9-ta. 9-ta. Domda. Domda. Endi 9-ta odam ko'p dedi domda. Bugun qaynonangizning ham kayfiyatlari yaxshimi? Hamma oila a'zolarimiz ham. Hamma oila a'zolari. Chunki onani bari farzandiga alohida joy qilish, qaynotani nimasi bu juda kuchli. Bilasizmi, ko'pchilik yashashning yaxshi jihatlari ham bor, lekin hammamiz ko'zimiz oldiga o'sha film kelib ketadi, hali kellar qo'zg'aloni. Har birini odami o'zini hali o'chog'i, har bir odam o'ziniki bo'lsa, bayramlarda, shanba yakshanbada kelib, qaynonasidan bir xabar olib, kelib xabar olib ketishi bu bir nima bo'ladi. Sizga katta rahmat, marhamat.
prezidentimiz yaqinda Sergeliga borganda aytdikki, uyni qurish oson, lekin uni egasiga topshirish eng azobi shu deb. Endi baribir ipoteka banki vazifasi sotsialniy masala, ijtimoiy uy juda og'ir baribir. Shuning uchun har doim sizlar aybdor bo'laverasizlar, ko'p savollar tug'ilsa, endi sizlar tarafdan mana shu qanday muammolar bor? O'zlaring aholi bilan ishlashda sizlarni qiynayotgan narsalar nima? U faoliyatlaringda qanaqa muammolar bor? Aynan shu ishlar bo'yicha qiyinchilik masalalardan bittasi o'sha boshlang'ich badallarni shakllantirilishida ham aholida ham o'sha birdaniga shu mablag'i bir kunda yoki bir haftada jamlash imkoniyati bo'lmayapti, lekin shu narsaga ma'lum bir muddat belgilab, shu muddat davomida boshlang'ich badallar bosqichma-bosqich shakllantirishga erishyapmiz. Ikkinchi masala endi haqiqatan bu uylarga ehtiyojmand bo'lgan oilalar juda ko'p soni. Endi avval bu birinchi yil bu dasturni keyingi yillarda mana hozir aytib o'tilgandek bosqichma-bosqich uylarni ham soni ko'payib boryapti. И o'ylayman shu demak ehtiyojmand oilalarning sonini mana shu keyingi yillik dasturlar bilan to'liq 9 jamlab ularni ham to'liq qondirishga erishamiz. 2660 son qaror bu aholini shu ehtiyojmand qatlam uchun uy joy qurish maqsadida qabul qilingan, lekin ipoteka bank bu qarorda ko'zda tutilgan uylardan tashqari ham uy joylar qurish bilan shug'ullanadi va aholining keng qatlami ana shu uylardan olish imkoniyatiga ega. Ushlar to'g'risida ham batafsil ma'lumot berilsa, bugungi kunda 66 ta 2500 kvartira yaqin, ya'ni bu 190 ming kvadrat metr maydondan iborat uy joylar qurilish moliyalashtirilmoqda. Shundan 2010 shu yil bugungi kungacha 16 ta foydalanish topshirilgan. Qolgan 50 taga yaqini bugungi kunda qurilish montajlari olib borilmoqda. Yosh oilalarga bugungi kundagi qayta maosh stavkasi miqdorida yillik 14%dan 15 yilga berilmoqda 3 yil imtiyozli davr bilan. Umumiy shartlarda yillik 16%dan 12 yil muddatga 1 yillik imtiyozli davr bilan ajratib berilmoqda. Savolingiz. Imtiyozli kreditni foiz stavkasi Markaziy bankni qayta moliyalash stavkasiga bog'liq qilib qo'yildi-da. Bu yil qayta moliyalash stavkasi 5% ko'tarildi. Masalan, keyingi yil shu stavka tushsa, foiz miqdori ham kamayadimi? Keyin ikkinchi savolim, ipoteka kredit olingan uyni masalan to'lash imkoniyati bo'lmay qolsa, o'sha fuqaro sotishi mumkinmi? Boshqa birovga kafolat to'lash imkoniyati bilan. Yana bitta savolim bor edi. Ipoteka banki ikkilamchi bozordan uy olmoqchi bo'lgan fuqarolarga ham ipoteka krediti beradimi? Bu yil imzolaymizmi? Kelasi yil imzolaymizmi? Amaldagi foiz stavka miqdorida belgilanadi va oxirgacha shunday qolinadi. 9% ham o'zgartirmadik. Ikkinchi savolingiz. Agarda kim mana 2660 shu domlari hukumatimiz qancha imkoniyat va imtiyoz berganini o'zingiz ko'rib turibsiz. Shu uylarni bu yil sotib olib, 2 yildan keyin to'la olmayman deb dogor peristupka, ya'ni yon berish shartnomasini imzolab, agar sotadigan bo'lsa, haqiqatan ham u to'lov qobiliyatiga ega bo'lmay, shu zarurat sababli sotsa, biz bunga xayrixohmiz, bunga bosh qo'shamiz. Lekin u spekulyativ o'yin qilib turib, u o'zini imkoniyatdan foydalanib, ikkilamchi bozorga qimmatroqqa sotib, daromad ishlash ko'zlagan bo'lsa, biz bunga qarshimiz. Uchinchi savolingiz. Bugun kundagi holat ikkilamchi bozordagi uy joyi haqiqatan ham sotilayotgan bo'lsa, haqiqatan ham real narxlarda olayotgan bo'lsa, biz bunga ipoteka kreditini berishga tayyormiz. Bugungi muhit, bugungi holat ikkilamchi bozorda uy joyga zarurat qoldirayotgani yo'q. Chunki hukumatimizga, prezidentimizga mingdan ming rahmatki, butun shaharlar bo'yicha bunaqangi miqdorda uy joylarning qurilishi, arzon uylarning qurilishi ikkilamchi bozorga zarurat tug'dirmaydi. Ikkilamchi bozorda narx ham tushib ketishi. Va ikkilamchi bozorda ancha arzon va yangi uylar, ta'mirlangan uylar. O'zingiz o'ylang, birgina to'rt xonali uyingizni, 100 kvadrat metrli uyingizni ta'mirlayman desangiz, 100 million plus ketadi. Kvadrat metriga 1 milliondan ketyapti. Butun uy kvadrat metri 2.5 milliondan bo'yapti. Jihozlangan uy. Mana sizga taqqoslama taxmin. Ipoteka bank quriladigan uylarda olishga yosh chegarasi bormi? Necha yoshdan sotib olsak bo'ladi? Ismat Iskandarov. Yosh chegarasi yo'q. Eng asosiysi oylik daromadga ega bo'lsalar bo'ldi. Yoshlar kanali jurnalisti Xayrulla Bekmatov. Men Sergelida qurilayotgan uyga to'lov qilib bo'ldim. Noyabrda bitar ekan. Qurilib bo'lgach yana qanday to'lovlar mavjud? Rasmiylashtirish bo'yicha notarial idoraga oldin 2 marta borilardi, hozir 1 marta boriladi. O'sha notarial idoraning to'lovini to'laylar va uy joyi sug'urta to'lovi bo'ladi. Boshqa to'lov yo'q. Uy jihozlari hamma kvartiralar, masalan, birinchi etapdagi bo'ladimi? Ularga nimalar kiradi?
pardozlangan holda foydalanish topshiriladi. Kotyollari bo'ladi, masalan, gazdan foydalanishlari mumkin, sanfayas deymiz, santexnika jihozlari bo'ladi. O'sha pollarimiz laminat, devorlarimiz pardozlashgan, pardozlangan holda topshiriladi. Haligi gapimizda, demak, shu pardozlash ishlari, kafil yopishtirish, boshqa bir nozik elektrikan qilish mana shu o'zbekistonlik yigitlarimiz chet eldan qaytib kelib shu ish qilishlari kerak menimcha va ularga munosib ish haqi berilishi kerak va ishni ular sifatli bajarish kerak. Biz doim arzon-arzon deymiz, lekin sifatli ishga sifatli pul to'lashni ham biz o'rganishimiz kerak. Yuqorida ham savol berdingiz, bu qancha supadir yordamchi tashkilotlar ishlayapti deganingizda, bu hozir respublika bo'yicha 400 dan oshuv yordamchi supadir tashkilotlar. Ularda qancha xodim bor? Ularda hozir hisoblasangiz 10 mingdan oshuv xodim ishlayapti. Rahmat sizga. Otabek Otaxonov, Farg'ona viloyatidanman. Ipoteka bankdan 25% boshlang'ich to'lov berib, o'zimning shaxsiy yerimdan uy qurish uchun 20 yillik kredit olsam bo'ladimi, deyapti. O'zlarining yerlarida 25% badal qo'yib, uy joy qurishiga olishlari mumkin. Agar bunda yosh oila bo'lsa, 15 yilgacha, umumiy tartibda bo'lsa, 10 yillik davrda olishlari mumkin. Imoratlar qurilyapti, binolar bor, lekin infratuzilma. Ularning oldida bog'cha, maktab va do'konlarni bo'lishi ham nazarda tutilyaptimi? Bog'chalar, maktablar har bir hududda rejalashtirilgan va bundan keyin ham qurilishlari amalga oshirilib kelinadi. Ipoteka bank, men bilishimcha, baliqchilik bilan ham shug'ullanadi. Baliqchilik O'zbekistonda bugun qanday rivojlanmoqda va qancha sizlarda hisob raqami ochgan baliqchilik xo'jaliklari va bizda baliq narxini, mana biz go'sht narxi ozgina o'ynasa, masalan, ba'zi bir sabablarga ko'ra darrov vahimaga tushamiz. Lekin biz millatimiz ratsionida faqat go'sht emas, mol go'shti, qo'y go'shti, balki paranda go'shti bor, baliq go'shti bor. Asta sekin shularga o'tishimiz kerak va hatto yoz oylarida ham baliqni agar biz o'sha iste'mol qiladigan bo'lsak, shu suvdan olib, bu sog'lig'imizga ham, bizni intellektual rivojlanishimizga ham, miyamiz rivojlanishiga foyda bo'ladi. Marhamat. O'tgan yil davomida Ipoteka bank tomonidan 131 milliard 725 million so'm miqdorida kreditlar berildi. Bu ya'ni berilgan O'zbekistondagi baliqchilik xo'jaliklarini 95% ya'ni O'zbekiston Ipoteka bankda hisob raqamini ochgan holda faoliyatlarini yuritdi. Bu yilda undan ham ko'proq miqdorda kreditlar berilyapti va belgilangan rejalarga asosan yarim yillikdagi rejaga chiqilib, baliq ovlash bo'yicha reja miqdorlari amalga oshirilib, o'z vaqtida bajarilib kelmoqda. Baliqni biz boshqa davlatlarga, qo'shni davlatlarga eksport qilish bugun tadbirkorlarimizda bormi shunday rejalarida? Bugungi kunda nafaqat rejada bu narsa haqiqatdan amalga oshirilyapti. Ayrim shu baliq turlarini mana misol keltirishimiz mumkin. Jizzax viloyatida shu bugungi kunda eksport amalga oshirilib kelyapti. Va bu keyingi yillarda qaysi davlatlarga? Bu Turkiya davlatiga bugungi kunda juda yaxshi eksport qilinyapti. Turkiya davlati demak O'zbekistonda va menimcha vaqt o'tishi bilan uni geografiyasi ham kengayadi, uni miqdori ham kengayadi. Chunki O'zbekistonni Turkiyaga baliq eksport qilishi, chunki Turkiyaning to'rt tarafi to'rtta dengiz o'zi. Bu juda bir yaxshi holat. Bu shu yerdagi nafaqat Turkiya davlatiga, hozirgi kunda MDH davlatlari, ya'ni O'zbekistonning atrofidagi davlatlardan ham bu borada talablar kuchaymoqda. Kun.uz, Daryo.uz saytlari bu yerda o'tiribdi. Biz boshqa sayt, demak, bemalol O'zbekiston deb Ipoteka bank yordamida Turkiyaga, MDH davlatlariga baliq eksport qilinyapti deb bersa bo'ladi. Facebook'dan yosh startapchilar uchun qanday imtiyoz va kreditlar mavjud? 26 mingdan ortiq xonadonga 150 milliarddan oshiq kredit mablag'lari ajratildi va bu narsa davom etmoqda. Kreditlar imtiyozli foizlarda qayta moliyalash stavkasidan oshmagan miqdorda ajratildi. Bunda shu paytgacha 9% ajratib keldik qishloq joylarga. Aynan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va ularni qayta ishlash uchun kredit mablag'lari ajratdik. Ulug'bek Ismatov yana bir savol beryapti. Ipoteka bank nimaga ijtimoiy tarmoqlarda faol emas? Zamon talabi axir brendingni samarali olib borish, tashviqot va mijozlar bilan effektiv muloqotni talab etmoqda-ku, deyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda menimcha faollashtirishimiz kerak. Facebook tarmog'ida Ipoteka bank user orqali faoliyat yuritadi. Bu bo'yicha savollar bo'lib turadi va ularga imkon qadar javob berib boramiz. Instagram tarmog'i orqali, shuningdek Twitter orqali ham biz axborot xizmati bilan mana belgilab oldik. To'g'ri e'tiroz bo'ldi. Yana ham rivojlantiramiz. Yana bir savol Shahzod Qambaraliyevdan. Internet acquiring jahonda rivojlanib ulgurgan paytda nega bu borada bizda amaliy ishlar yo'q? Axir shu orqali O'zbekistonga valyuta oshirilishi mumkin-ku. Qanday faktorlar bunga yo'l qo'ymayapti, debdi. Pilot loyiha amalga oshirilmoqda. Globus
kartalarini joriy etishimiz kerak. Birinchi navbatda Click kampaniyasi bilan ham ishlar amalga oshirilmoqda. Internet acquiring degani, ya'ni jismoniy shaxslarga, bank mijozlariga internet tarmoqlari orqali plastik kartalardan to'lovlarni amalga oshirish imkoniyatini berish nazarda tutilgan. Visa kartasi bo'ladimi yoki Mastercard kartalari bo'ladimi? Bütün dünya miqyosida o'sha acquiringga ta'minlangan tashqariga chiqishganda, ya'ni o'sha chet elga chiqishganda bu imkoniyatdan foydalanishadi. Bizda hozirgi kunda O'zbekistonda, ya'ni O'zbekiston ichida bu narsa hali takomillashmagan. O'zbekiston bu sohani rivojlantirish bu sohasida turibdi hozir. Ipoteka bank tomonidan odamlarda balki axborot shuncha ko'p emas edi. Bank to'g'risida tor bir doirada bilim bor edi. Biz bugun bildikki, bank haqiqatan ham nafaqat O'zbekistondagi yirik yoki juda bir bugungi kundagi zamonaviy beshlikka kiradi. Bilishimcha hozir siz gaplaringizda Markaziy Osiyodagi yirik banklar va mana shu namunali banklar sirasiga kiritishimiz mumkin. Biz bankka mana shu bizni proyektimizda qo'shma proyektimizda xalqaro press-klubi, press-kofe va Ipoteka bank proyekti ishtirok uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlarda biz sizlar bilan aloqada bo'ldik. Kelgusi haftada bizda yana qiziqarli press-klub va press-kofelar bo'ladi. Bizning mo'ljalimiz bo'yicha kamida 2 yoki 3 bo'lish nazarda tutilgan yangi loyihalarda, yangi g'oyalar bilan va O'zbekistondagi yaxshi yangiliklar bilan press-klubda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.